Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, inspektor Meliyev. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshi, yaxshi bo'lsin. Suv bilan. Rahmat, sekin. Prover dokumentmi? Bitta ko'rayman, mumkin. Mana aka. Nimani misol uchun? Nimani misol uchun? Aptechka alinishtiriz, jilet stozna. Nimaga asoslanib so'rayapsiz narsani? Nimaga asoslanib? Ha. Boshlaysiz gaz ekanda. Tırnoy ostidan kir qidirsam ekan deb gaz balon bormi? Aptechka agnotushitel deyishgach o'tdi. Bu narsani men olib yurishim kerak, uni bilaman. Qonunda belgilagan, men belgilaman. Lekin ko'rsatishim sizlarga. Ha. Muhimmi? Yo'q. Nima, Texas motor qilmoqchimi? Etsin edi oldindan. Texas motor uchun to'xtatdim. Asmotor uchun to'xtatdim. Dasmotor uchun to'xtatdim. Bo'ldi, mas bilan sekansa talashaman. Qonun doirasidan tashqari chiqmagan holda. Nima bo'ldi? Bu narsani tekshirishga haqqingiz yo'q. Aptechka agnotushitel. Siz bitta narsani ogohlantirib qo'ying. Mani ruxsatimsiz, ijtimoiy tarmoqqa bersangiz, men sizga fuqaroni sudga beraman. Unisi men. Moskva va Moskva oblastida yashayotgan hamyurtlarimiz diqqatiga. Agarda sizda hujjatlar bo'yicha muammo bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Bizda rasmiy registratsiya va prodleniya xizmatlari mavjud. Registratsiyalar bazadan tekshirilganda original va 100% kafolat beriladi. Bizning ukalarimiz hujjat borasidagi muammolaringizni ofitsialni hal qilib beradi. Ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. February 23, 2020 Bektemir tumanidan Qo'lo bozoriga harakatlanib kelayotgan paytimda o'sha yerda post bor, o'sha yerda bo'lib o'tgan voqea. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, inspektor Meliyev. Yaxshimisiz? Siz sizlar yaxshi, yaxshi bo'lsin. Suv bilan. Rahmat, sekin. Proverka dokumentmi? Ha, hujjatlar ko'rdingizmi, aka? Mana aka. Joydami? Hammasi joyida. O'z nomingizda ekan. O'zim nomimda. Gaz qo'yilgan ekan-ku? Gaz qo'yilgan. Jihozlar bormi aka? Hammasi bor. Ko'rib olsam aylimi? Nimani misol uchun? Nimani misol uchun? Aptechka alinishtiriz, jilet stozna. Nimaga asoslanib so'rayapsiz narsani? Nimaga asoslanib? Ha. Boshlaysiz gaz ekan-ku unda. Gaz. Jihozlar bo'lish shart. Ma'muriy javobgarlik kodeksi 135-modda 2-chasida yozilgan. Xo'p bo'ladi, akajon, men siz bilan talashmayman-da. Qarang. Yo, tale, men tushkim kelmayapti mashinadan. Tushkim kelmayapti. Endi qarang-da, bu narsani men olib yurishim kerak, uni bilaman. Qonunda belgilagan, men belgilaman. Lekin ko'rsatishim sizlarga. Ha. Muhimmi? Yo'q. Biz agar o'sha narsangiz bo'lmasa, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish haqqiga egamiz. Xo'p, men aytaman, o'sha narsa bor menda. Bor desa, bor ekan ketavering deymizmi shunda? Bo'l, ikkita guvoh to'xtating, dalolatnoma to'ldiraman, bagaj ochaman. Bagaj ochaman. Ha, unda bo'ldi, ikkita xolis bilan sizni qo'llasma o'tir qilaman men. Bo'ldi. Kelishdik. Kuchim ham olib keldim. Tonirovka kuchigim bor. Tonirovkaning anaqasi bormi? Tonirovka emas bu, parda. Pardami? Ha. Shuni qayerda qo'ydingizmi? 180 gradusgacha ham ko'rish cheklash. Ha, mumkin emas. Endi to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi. Ikkita xolis olayman men sizga. Bo'ldi, aka. Xo'p. Keliler. Ha, ikkita xolis. Mana shu mashinani hozir kinologini xodimi to'liq tekshiramiz. Xolis bu qarab turasizlar. Dalolatnomani to'ldiring, bular qo'l qo'yishsa, ana keyin bagaj ochaman. Bir daqiqa. Dalolatnomani nima deb to'ldiring? Nima? Dalolatnomani nima deb to'ldiringlar? O'zingiz siz tushunasizmi shu narsani? Men tushunaman. Nima deb to'ldiriladi? Mana hozir nima qilmoqchisiz? Shunaqa to'ldirasiz. Dalolatnomani men sizga tekshirib bo'lgandan keyin to'ldiraman. Tekshirib bo'lingandan keyin to'ldiraman. Bilmasangiz to'ldiring, familiya otini yozing bularni. Albatta yozaman bularni. Tekshirib bo'lganimdan keyin yozaman dalolatnomaga. Bo'ldi, mas bilan sekansa talashaman. Qonun doirasidan tashqari chiqmagan holda. Talash nimaga erishmoqchisiz? Yo'q, body kamera ishlab turibdi. Ha, men sizga men body kamerangiz naqshi nima deb o'tganim yo'q. Siz betda nima bo'ldi? Bu narsani tekshirishga haqqingiz yo'q. Aptechka agnotushitel so'rayapman. Huquqiga egasiz. Albatta. Bo'ldi. Buni xotira olmaysiz.
Bo'ldi. Ma'muriy javobgarlik kodeksi yozib qo'yibdi. Bo'ldi aka. 125-chi modda 2-chi chapti bo'ladi. Keling, mana kinolik xodimi. Mana ikki. Ha. Hafta ichkagini tushirdim. Ha, joyida. Joydami? Joyida. Bo'ldi, yo'q turadi. Yana bo'ldi, tekshiraveradi. Mana it bilan tekshir dedingiz. Mana it, mana kinolik xodimi. Mana ikkita yopmang, endi yopqo'ysiz. Ha. Bo'ldi, siz yopiring dedingiz. Yopiring degan so'zni ishlatmadim-ku. Hozir yopiring degan so'zni ishlatmang. Bir daqiqa o'rtoqlar. Men attesi ayni chetir ko'rsatdim. Siz so'z ko'rib bo'ldi. Siz eshit, yopmay turing. Ha. Siz hozir menga nima dedingiz? Ha. Ikkita xolis bilan meni tekshirib dalolnoma qilasan dedingiz. Bo'ldi, yozasiz dalolatnoma. Mana kinolik xodimi deyapman. Mana it deyapman. Mana ikkita xolis deyapman. Bo'ldi, aka. Tekshirib olsa bo'ladimi? Bemalol. Sumkani yoqib olsiz, siz bitta narsani ogohlantirib qo'yin. Mani ruxsatimsiz, ijtimoiy tarmoqqa bersangiz, men sizni qoramni sudiga beraman. Unisi u mani muammoyim. Yo'q, muammo emas. Bu telefonni yo'qotib qo'yishim bor, kimdir topib olib ijtimoiy tarmoqqa chiqarib yuborishi bor bunaqa. Ko'rdingizmi? Siz ovozsizmi? Shu telefoningizga javob berasiz. To'g'ri, yopmay turing siz. Ularda qurollar olib. Mana turibman, turk tili bilaman. Neyi? So'yaman. Ustingizga kiyib oling olasiz. Shuncha odamni o'ra qo'yasiz. Tekshirsin endi mayli. Tekshirsin, pajalsiz. Xo'p, o'rnatib bermoqchi bo'lmoqda. Yo'q. Xizmat tik yordam bermoqchisiz, tekshiradi. Bo'ldi. Tura oldimi? Bo'ldi. Boshlanish to'g'rimi? Hozir. Bu sumkani ochib ko'rsa bo'ladi shunda? Qaysi sumkani? Ko'rsatdim uni. Mana bu yadro sumkasi edi. Ha, bunimi? Bunda yo'q, hech nima yo'q. Nima yo'q-ku bu? Bu anu, şey anu, kerakli nimalar-da, mashinan jihozlar. Lampochka mana shunaqa narsa. Yopilgi sen yaptın bunu ya. Bo'ldi, normalmi? Bo'ldi, yop qo'y. Qolsa boshqa zim yo'q qo'y. Keling, men sizga yetkazaman. Bo'ldi. Mana, yaqinda yaxshi tushundingizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Mabodo ijtimoiy tarmoqda ijtimoiy tarmoqqa chiqarilmasin degan qonunni menga yo'q ko'rsating. Xizmat faoliyatidagi xodimda. Ha. O'zingiz uchun olishingiz mumkin. Ha, o'zim uchun. O'zim himoyam uchun. Ha, yuqori tashkilotlarga agar men noqonuniy xatti-harakat qilayotgan bo'lsam, taqdim etish uchun olishingiz mumkin. To'g'ri. Lekin ijtimoiy tarmoqqa berib, endi bu mana narsam, to'g'ri. Yo'qotib qo'yishim bor. Shopirimizni mashinani ko'tarib tushib ketishligi bor. Bilib olmaydi-ku. O'shaning uchun bo'lmaganingiz ma'qul, agar rost shunday bo'lmasangiz. Qonun doirasidan tashqari chiqib qolsizlar-da o'zingizlar. Nima, qaysi biri chiqdik? Bo'ldi, men qonunda gaplashamiz, okey, yozavering. To'ldiring, aka. To'ldiriladi. Men sizga qilib beraman dalolnoma deyapman, men qolib turavasiz. O'zingiz harakatingizga faqat javob bering, bo'ldi. Bo'ldi, aka. Safar to'xtatganda shoshovgan bo'lsanglar guvohlik 3 yil shart emas, shoshovmasanglar qo'yib yuborishadi. Guvohlik emas, xolis bu. Ya, shu xolislik. Yana bitta narsa qonunda yozib qo'yib, O'zbekiston har bitta fuqarosi davlatimiz uchun shoshovgan bo'lsa, shoshovganda hech qanaqa majburiyat yo'q. Lekin qonunda bilishmasa aytib qo'yadi-manda, o'shani. Ko'p narsa bilar ekansiz, uni insonlar miyasini chalg'itmang. Vatanimiz uchun har bir xizmat majbur. Vatan uchun majbur ekanmi-yo'mi? Majbur. Men yo'llanib o'tganmi yo'q, bularni qonunni
qanaqaligini men bularga eslatib o'tganman, aka. Qonunda belgilab qo'yibdi. O'zbekistonda har bitta fuqarosi O'zbekistonda o'zimiz tinchligi uchun xizmat qilishga mas'ul va mas'ul. Ya prosta agar shoshayotgan bo'lsa, demoqchiman, keyingi safar to'xtatgan paytingizda yo'nmadi bo'lsa. Shoshayotgan bo'lsa, yozib qo'yibdi, men sizga aytib qo'yaman, haydovchi ko'p narsa bilmas ekan. 4 ta termin o'rganib olib, siz kamera yopib olib, 4 ta termin, 4 ta termin o'rgan. 975 o'qiganman. O'zicha yana bitta 975 yana bitta narsa yozilgan. O'qiganmisiz yo'qmi? O'zbekistonning har bitta fuqarosi agar menga mashinasi kerak bo'lsa, men mashinasidan foydalanaman. Yo, men hech nima deyotganim yo'q, shoshayotgan bo'lsa, men prosta bularga ovoq etib o'tyapman. Hozirlar shoshib ketayotgan bo'lsa, siz ushlab qolgan bo'lishingiz mumkin demoqchiman-da. Pravani o'rgandingizdan keyin gaplashamiz. Ketishmayapti, misol. Shunga. 550 etib o'tyapman. Haydovchi qo'yayotganligi sababli xolislar ishtirokida tekshirildi va hech qanday noqonuniy narsa aniqlanmadi. Shu yuzasidan xolislar ishtirokida joyida dalolatnoma tuzildi. Sizlar ishtiroklaringizni tekshirdik, noqonuniy hech narsa aniqlangani yo'q. Aytdim, uchinchi marta ogohlantiruvni. Agar mani ruxsatimsiz olingan har bitta syomka ijtimoiy tarmoqqa chiqsa, men sizni sudga beraman. Bo'ldi. Kelishib oldinga? Kelishib oldim. Telefonim yo'qolib qoldi, men bilmayman degan bahonangiz yetmaydi. Agar telefoningiz yo'qolib qolishiga shubha qilsangiz, hozir o'dirib tashlang. Men olishdan oldin so'rashingiz kerak. Siz so'ramadingiz-ku? Nimani? Siz so'ramayapsiz-ku? Bularda mana turibdi. Bularda turibdi. Siz so'ramayapsiz-ku bizdan? Men ham chiqdim-ku. Siz mani olishdan oldin so'rashingiz kerak. Suratga olaman deb. Nima deganingiz? Men qarang, siz xizmatli insonsiz. Eshitib turinglar. Ha, qudratli. Men haqqim bor olish uchun. Mana maqsad o'zlari aytsinlar. To'g'rimi? Mendan so'rashlari kerakmi? Bir minut, eshitib turing. Olishdan oldin mendan so'rashlari kerakmi? Tushundim. Siz mani eshitdingiz-a? Siz olish haqqingiz bor. Siz mani olishga haqqingiz yo'q. Nima maqsadini tushunib oldingiz-a? O'zimni himoyam uchun bo'lmani. Men sizga noqonuniy xatti-harakat qilgan bo'lsam, mendan yuqori turuvchi bo'lganiga taqdim etishingiz uchun. Lekin o'sha aptechka agent tushitil tekshirishga haqqingiz yo'q. Unda kim tekshiradi? Nimani? Ma'muriy javobgarlik kodeksi 125-moddasi. Bir yilda bir marta Texas motordan o'tadi-da mashina. Ana o'shanda tekshirish kerak. Endi bitta narsa. Agar yaroqsiz bo'lsa, mana Texas pasportga urib bermaydi, aka. U to'g'ri gapirdingiz. Endi bitta narsa. Ma'muriy javobgarlik kodeksini bir yaxshilab o'qing. 122-2-chasida yozib qo'ying. Hozir skriptdan narsa ko'rsatsang, gapirib olavering, xo'p. Ha, 125-2-chasida. O'sha qonunda belgilangan. Biz oddiy inspektormiz. Qonunda belgilab qo'yibdi buni. Qonunda belgilangan uchun qonuniy chorasini biz ko'ramiz. Jarimasini to'lash to'lamaslik u sizning muammongiz. To'g'ri. Biz shuni aniqlagan qoidabuzarlikka yozamiz. Endi mana bunaqa narsa-da. Bu sizlar to'g'ri. Hozir siz aytayotganingizni endi olib qarasiz, siz ham haqsiz endi. Hozir videoni ko'rib chiqib, nima xulosa bersa bo'ladi. Inspektor Miliyev. Endi videoni ko'rib chiqib, shu xulosaga keldimki, juda ham o'ziga bino qo'yib yubordi. Bu inson avvalo bor haydovchi bilan salomalikdan keyin haydovchi so'radi. Hujjatlar tekshirishmi dedi. Ha, hujjatlar tekshirish deb javob berdi. Body kameraga syomka qilinayotgani, har bir muloqot yozib olinayotgani to'g'risida haydovchini ogohlantirish shartligi esidan chiqib qoldi. Bu ham muloqot davomidagi vazifasiga kiruvchi o'sha Miliyevni, agar uni inspektor deb atasa bo'ladigan bo'lsa. Ana endi hujjatlar tekshirgandan keyin qanday qilib bir kir topsam ekan, bir tirnoq ostidan kir qidirsam ekan deb gaz balon bormi, aptechka, agnotushitel deyishgich o'tdi. Xo'p, nega to'xtatib o'tganini sababida avvalam bor. Sababi gaz baloningiz yoki aptechka agnotushitelingizni tekshirishga yoki dasmotr qilishga yoki asmotr qilishga to'xtatdik deb sababini oldindan aytmadi. Hujjatlar tekshirishdi. Undan keyin ulab ketyapti.
uni ko'rsat, buni ko'rsatgan. Nima, Texas motor qilmoqchimi? Etsinidi oldindan. Texas motor uchun to'xtatdim. Asmotor uchun to'xtatdim. Dasmotor uchun to'xtatdim. Aptechka agnitushitil tekshirishga reyd qo'yganmi? Shuning uchun to'xtatdim. Yoki gaz balonlarni tekshirishga reyd bo'yapti, shuning uchun to'xtatdim deb, ana o'sha tekshirishga vakolatnomasi borligini qog'ozini ko'rsatib, keyin tekshirish kerak edi. Shu yerda turishga haqqi bor, huquqi borligini ham, hatto dislokatsiyasini ham ko'rsatmadi. Mayli, haydovchi ham so'ramadi bu to'g'risida. Ana endi dasmotr qiladigan bo'lsangiz ko'rsataman degandan keyin haydovchini bu gapi yoqmadi inspektorga. Haydovchi aytdiki, dalolatnoma tuzib, ikkita xolis chaqirasiz, marhamat dedi. Ikkita xolis chaqirib keldi. Ikkita xolisni chaqirib kelgandan keyin haydovchini oldida mana shu avtomobilni, palonchi palonchiyevni avtomobilini dasmotr qilmoqchimiz, asmotr yoki qilmoqchimiz. Mana bu insonlar xolis insonlar. Hujjatlaringiz, haligi xolislarni hujjatini tekshirib, pasportini yoki shaxsini tasdiqlovchi guvohnomasini tekshirib, ana palonchi palonchiyev xolislikka o'tadi, mana palonchi palonchiyev xolislikka o'tadi. Bu joyda ham mana muomala madaniyati, tartib madaniyatini buzdi. Qonun qoidani buzdi. Ana endi kinolog, kinolog uydan olib kelgan itni ham tekshiryaptimi? Yo ko'chadan o'tib ketayotgan bir laychi itdimi? Yo o'sha zotdor mayli o'zbeklarning tilida ovchi it deydi, ko'chadan tutib olib, olib kelib ana qo'yaptimi? Qani shu itni tibbiy sog'lomligi to'g'risida spravkasi, hujjati. Qani itni shu ishga, ya'ni kinologiyaga yaroqliligi to'g'risida hujjati. Shuni avtomobillarni tekshirishganda yaroqliligi to'g'risida hujjat. Lekin inspektor Miliyev nimaga haydovchini haq-huquqlarini oldindan tushuntirmadi? Nima uchun? Nima uchun dalolatnomani oldindan tuzmadi? Palonchi xolislar ishtirokida dalolatnoma tuzdik va shu xolislar xolisligida tekshiramiz deb yozmadi. Protokoli shu joygacha yoziladi. Tekshirib bo'lgandan keyin nima chiqqan bo'lsa, tekshirish mobaynida mamlaqa chiqdi yoki hech narsa chiqmadi, hammasi toza ekan deb keyin yozadi. Ana undan keyin xolislar qo'l qo'yadi. Mana shu yerda ham dalolatnoma oldindan tuziladi. Haydovchi to'g'ri oldindan tuzilish kerak. Tekshirish mobaynida keyin nima aniqlasa, ana o'sha narsa yoziladi. Narsa chiqdi, chiqmadi, bu narsa keyin. Lekin dalolatnoma oldin tuziladi, yoziladi va o'sha nima chiqdi, chiqmadi degan joyiga yozilmaydi, tekshirilyapti xolislar ishtirokida deb. Ana keyin tekshirib bo'lgandan keyin nima chiqqan, chiqmagani ana undan keyin yoziladi. Ana undan keyin ketdik deb o'zini budkasiga boshlab ketdi. Haydovchini iltimos qilib chaqirsa o'sha yerga, haydovchi xohlasa boradi, xohlamasa avtomobilida o'tirib, o'shani oldida turib qolganini yozish kerak. Xolislar ixtiyorida. Butkasiga o'sha kirganda, o'sha YPX xodimini xonasiga kirganda, xolislarga haydovchi ular shoshayotgan bo'lsa ketishga ham haqqi borligini tushuntirsa, bu yoqmay ketyapti. Vaholanki buni yo'l patrul xizmati inspektoriman degan insonni o'zi tushuntirib berish kerak. Haydovchi unga tushuntirish shart emas edi u xolislik. Haydovchi tushuntirsa, bu unga juda ham yoqmay malol kelyapti. Ana endi bir necha marta ijtimoiy tarmoqlarda chiqarsiz. Chiqadigan bo'lsang ijtimoiy tarmoqlarga, ijobiy tarafdan chiqasan. Chiqmasang, chiqmay qolishing mumkin. Chiqadigan yomon inspektor bo'lsang, salbiy tarafdan chiqasan. Bu haydovchini ixtiyori, xohlasa chiqaradi, xohlamasa yo'q. Bu ijtimoiy tarmoqlarga xohlasa joylashtiradi, xohlamasa yo'q. Bu haydovchini ixtiyori narsa. Ana endi o'sha yerda boshqa bir inspektor buni sotvi telefonida syomka qilishni boshladi. Va o'zini tanishtirmasdan inspektor ham, syomka qilayotgan inspektor ham guvohnomasini ko'rsatmadi. O'zini tanishtirayotgani yo'q guvohnoma orqali. Bu to'g'ri muomalada o'zini to'g'ri tutishimikin? Muloqot jarayonini keskin, qo'pol ravishda buzishmasmi? Yana o'z telefonida davlat tarafidan berilgan body kamera turib, o'z telefonida yana syomka qilish. Body kamerada syomka qilayotganini ogohlantirmadi. O'zini qilayotgan noto'g'ri, keskin noto'g'ri harakatlar orqali o'ziga o'zi salbiy qilayotgan ishlarini tushunib turib, yana haydovchiga ta'ziq qilmoqchi bo'ldi, qo'rqitib. Men sudga beraman, u qilaman, bu qilaman, men ogohlantirdim. Bunday inspektorlar avvalo o'ziga juda bino qo'ymasdan haydovchilarni hurmat, izzat, shu haydovchilar ham O'zbekiston fuqarosiligini va shu haydovchilarni ham haq-huquqi borligini bilarmikin? Bu inspektor avvalambor o'z ustida yaxshilab ishlasin. Buni bu harakatlari uchun yo'l patrul xizmati mutasaddilari chora ko'rsin.
این کمه ده خیفسن ایلان کلش کرده بو حرکت خفصیزدیگه باشقسی بو اینسپکترگه قزقترمسه کرده این ده افتومبیلینی خالصن منگه قانون بویچه برسن دیب از باد نمه اویگه بالچقسن کرد کلش چون یا عبدکه بار کلش چون برش کردیم افتومبیلینی او قیس خالت لده دیب یازلگی هنه اوشلانه آلدن یخشلب اقواسن قیس خالت ده برلش کرده قیس خالت لگینه بلمستن ترب اوشچه من سورسم برورد دوی لوات ده شکل بو اینسپکتر اوزیگه بینا قویوارب اوزیدن جده کتی قابده جده خددن آشب گتده اونه خددیگه ساب قویدیگن اوزینه جاییگه ساب قویدیگن معامله مدنیتنه جاییگه ساب قویدیگن و قانون قویده اساسی ده اشلیشگه مجبور قویدیگن متصدله بونه سوزه کسکین چاره لکرمسیله بومیده من فکرم شو رحمت اعتباری لوجود.